Men tug'ilib ko'zim ochgan yurt. Gül umrimga ziyo sochgan yurt. Daryo misol to'lib toshgan yurt. Sen babamday suyuksan vatan, sen mamamday suyuksan vatan. Tantana ochiq deb e'lon qilaman. Gündüzday hayalimdan uçmasan sıra dil kökida olis yulduzday mangu yonib turgay xotira bayram tabrigi uchun söz tumanimiz hokimi Esanbek Sindarovich Abdurasulovga. Assalomu alaykum qadrli faqihlar bayram ishtirokchilari qutlug bir sana xotira va qadrlash kuni umumxalq bayrami sifatidan nishonlanadi. Bugun siz bilan birgalikda ana shu ezgu sanani nishonlash uchun to'planib turibmiz. Avvalo barchangizni ushbu bayram bilan tabriklagan holda sizlarga sihat salomatlik, uzoq umr, xalqimiz saodati yo'lidagi ishlaringizda ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolaman. O'tganlarni eslash, hayot bo'lganlarni qadrlash vatanni himoya qilish uchun uni daxlsiz saqlash kabi olijanob fazilatlarni yosh avlodlarimiz ongi tafakkuri singdirish borasida kasb hunar kollejlari umumta'lim maktablarida keng tarmoqda ishlab olib borilmoqda. Hurmatli yurtboshimizning Islom Karimovichning 2014 yil 18 apreldagi qabul qilingan 2. jahon urushi qatnashchilarini rahbarlantirish to'g'risidagi farmonida urush qatnashchilariga belgilangan bir yo'la pul mukofotlari topshirilishini tantanali o'tkazish vazifasi belgilab berilgan. Shu asosda tuman hokimligi tegishli tashkilotlar bilan birgalikda birlik qishloq fuqarolar yashovchi jahon urushi faxriysi Mariya Abdurahimovaga pul mukofoti va sovg'alar tantanali ravishda topshirildi.
Mana bugün Zafarobod shaharchasidagi Matomusora ona haykali o'rnatilgan Istiqlol xiyoboni va xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tadbir o'tkazilmoqda. Marhum urush qatnashchilari qal dilidan joy olgan insonlar xotirasi yodga olinib, faxriylarga hurmat jazo bajo keltirilmoqda. Xalq bayrami xotira va qadrlash kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi tabrik uchun so'z tuman mudofaa ishlar bo'limi boshlig'i Muzaffar Davletovga beriladi. Assalomu alaykum, hurmatli tadbir qatnashchilari. Bugun yurtimizda xotira va qadrlash kuni munosabati bilan respublikamizning barcha joylarida, jumladan tumanimizda ham barchamizning burchimiz va vazifamiz bo'lib qoladi. Yana bir bor barchangizni tuman mudofaa ishlari bo'limi jamoasi va shaxsan o'zim nomidan ushbu qutlug' kun munosabati bilan tabriklayman. Sizlarga sihat salomatlik, xonadonlaringizga fayz va baraka, uzoq umr tilab qolaman. Rahmat. Keyingi so'z Sindarov qishloq qorlar yig'ini tayyorlovchi otaxonimiz Turdiyev Bo'rbay akaga beriladi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى أصحابه أجمعين أما بعد hurmatli ishtirok qatnashchilari mana sizlarni bugungi ulug' kun bo'lmuş xotira va qadrlash bayrami bilan sizlarni tabriklaymiz shunday daril omon zamonga yetkizgan Allohga hamd va sanolar beada shukrlar bo'lsin Payg'ambarimizda shunday hadislari borki, ikki narsaning qadrini bilmagan inson komil musulmon emas deb. Birinchisi tinchlik, xotirjamchilik, ikkinchisi sihat salomatlik. Qayerda tinchlik, xotirjamchilik bo'lsa, inshaalloh shu yerda ishlarimizda barakot, xonadonlarimizda tinchlik, osoyishtalik bo'ladi. Mana sog' salomatlik bo'lmagan İnsanda işlerde önüm bulmaydı. Şunun için daima tençlik ve hatırcamçılıkını daima saklap gidiyatken, yani şunda daral aman zamanda yaşayatkenimizde şükranalar kılışımız gerek. Bana bizim atabalarımız özünü kan töküp şu zamanlarda yetkizgençe bizlerge, şunda zamanda yetkizip gelgençe hança atabalarımız ötüp gitti. Bana şunlarını yeslap, kadırlap, bana şunlarını qadrlashga mana shu yerda to'planib o'tirgan ekanmiz. Mana shu o'tganlarimizni Alloh rahmat qilsin, qolganlarimizni Alloh ish qilib sog' salomat qilsin. Kasbkorlarimizga, dehqonchiliklarimizga Alloh barakot bersin. Har bir xonadonda bir tinchlik, osoyishtalik, xotirjamchilik bo'lsin. Mana shu o'tganlarni eslab mana shu yerda hammamiz to'plangan ekanmiz. Mana shu har bir xonadonda Alloh o'zi yaxshilik kunlar nasib aylasin. Mana shu sözümün ahirinde sizlerge daima selametlik dileyman. İşlerinizge ahmet, dehkançılıklarınızge berekat. Bana şu dehkançılıklarımız kudakalasa büyük yakşı mol kol buluşta hemimiz özümüzün yakşı hissemizini koşup yakşı halkımızge koldan kegençe bana şu yardımımızda ayamazlığımız gerek. Bana şuna sizlerine kelgenlerinizge rahmet deyip istek bildirip kalemem. Rahmet sizlerge. Keyingi navbatdagi so'z 1-umumta'lim maktabi 9-sinf o'quvchisi Xumora Keldiyarovaga beriladi. May xotira va qadrlash kuni. Bu kunda biz yoshini yashab, umri davomida ezgu ishlarni yaratuvchisi bo'lib o'tgan insonlarni xotirlaymiz. Ularning timsollari bo'lmiş qadimjonlarni ziyorat qilamiz. Chunki ular xalqimiz, o'tmishimiz ko'zgusi hisoblanadi. Kimlardir bobo buvisini ziyorat qiladi. Kimlardir jahon urushida qatnashgan, shahid ketgan insonlarni yodga olib, hozirgi tinchligimizga shukrona bildirishadi. Inson bor ekan xotira abadi yashaydi. Chunki xotirasiz insonning manqurtdan farqi yo'q.
o'z tarixini bilmaydigan, kechagi kunini unutgan millatning kelajagi yo'q. Bugun biz buyuk insonlarni xotirlar ekanmiz, ularning ruhi yanada shod bo'lishini his etamiz. O'tmishga nazar tashlasak, xotirlaydigan insonlarimiz juda ko'p. Bizning xalq shunday fidokor va mehnat sevar xalqki, barcha lol qoladi. Lekin xalqimiz yurtimizga parokandalik keltiruvchilarni kechirmaydi. Biz har yili shu yerda, shu kunda shahidlar nomini yodga olib, xotira timsoli bo'lmiş Motamsaro ona haykali yoniga gul qo'yamiz. Xotira abadiy, xotira mangu. Bunda jo'sh uradi fikrlar ezgu, qalblardan ketadi tashvish va qayg'u. Chunki bugun xotira kuni, insonlar yashaydi ongdamas qalbda, tuyg'ular jo'sh urar hattoki g'amda. Bir kunim o't ketsin, ketsin mayliga. Ketgan kun bugundir, bugun albatta ular jonin berdi faqat biz uchun. Hayotning shirin onin ko'rmayin, ba'zilar o'tmoqda sabab bilmayin. Shunday fidokorlarni bugun xotirlayin. Yurt boshim qurdi qancha qadamjo. Xursanddir balki bu ishdan Xudo samodan keladi shunday bir nido. Qilardim jonimni va yana fido. Qancha-qancha zamonni ko'rdi bu el. Inson bilan to'lib bo'shaganda tekstil xotirasin saqladi. Jonda emas qalbda. Xotirlaylik faqat bugun emas har kunda. Rahmat. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, sizlarni Motamsaro ona haykali poyiga gulchambar qo'yishga taklif etamiz. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إله آمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمر كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة Ey pek perverdigara, özünün kelamının berekatıdın, şerefatıdın, faziletlerdin. Evvelen bar iki alemnin serveri Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhaniyetlerge, ashablarge, ahirlerge, tabi'in, müştehid, ulemelerimizin, hususan alel khas, mene şu duaga kul açıp durgen, hemamızın hem ötüp etkenlerimizini, ata, ana, hiş, ahrabalarımızını, berçe mene şu, Uruşta bo'lib, hazır aramızda bo'lmagan barcha marhum marhumalarimiz ruhoniyatlariga hisobillah bag'ishladi. Ya Alloh, o'tganlarimizni o'zing rahmatinga olib qolganlarni mag'firat aylagin. Yelimizni, xalqimizni tinch, omon, sihat, salomat qilgin. Bir-birlarga mehrli, oqibatli, muhabbatli qilgin. Qilayotgan kasblarimizga, dehqonchiliklarimizga Alloh barakot bergin. Turli balo-qazo ofatlardan o'zing himoya qilib shu Yüz, planları yüzleri yarık bolup yürüşün Allah'ım özün nasip eylegin Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahabu gacma'in ve ahiru da'vana enil hamdülillahi rabbil alemin bir rahmetke ya erhamer rahimin Allah'ım rahmet